90 ga yaqin ketyapti, drift ketdi. Tezlikni oshirib bosamiz, qaranglar. Mana bola 105, mana 105 dan drift. Drift bo'lmayapti, mayli bolalar. Ketdik. Endi mana zonani o'rtasiga desam, bu zonani bir chekkasi ekan. Videomiz ozgina cho'ziladigan bo'ldi. Shunga ham like bosib qo'yinglar. Qaranglar, mana shu yerdan o'tamiz. Mana shu yoqqa chiqib olishimiz kerak. Zirhlangan mashinamiz bo'ladi. Ichini qaranglar bolalar. Oy oy oy, maza qilib turdi. Orqasi dahshat zo'r bo'ladi. Orqaga birdan o'tsak haydamasdan. Avtopilot. Ketdi bolalar endi. Like va obunani qizartirib qo'yinglar. 53 ta odam qolibdi. Mana tupoy har doimgidek sakrab yuboradi, mashina to'xtasa. Tak. Men sakramadim hali. Tak, men sakramadim. Men sakramadim, mana obunachilar bilan kommentariyada sakramadim deb yozib qo'yadi o'zi. Bolalar qaranglar. Men ham bitta shunaqa zo'r narsa qilganman yana bir marta bolalar. Xuddi shunga o'xshashini qilganman, like va obuna bosib, lekin likelarni qizartirib tashlanglar bolalar, davay. Qizarib yorilib ketsin likelar ham. Obuna ham shunaqada bitta like ham emas. Da mana mashina o'tib olamiz endi ham. Mana shu yoqqa turibdi. Orqadan chiqayapti. Ta'sir qilmaydi. Oldiga borib urib ketaman. Qarang, neftim keldi. Neftim o'tyapti. Mana ekan-ku bo'tanak. Kallangni chiqarma. Ot. Mashinaga o'tir. Why help me? Bilmayman. Ur, ur. Ne? Ko'taringlar. Qaranglar, akalar, davay. Voy, dali bolalar, qaranglar. Like obuna bosib qo'ydik joyiga. Idonli, hay tepadan otdimi? Yaramaslar bo'pti. Ular bilgan ishini qilsin, biz o'yindan chiqamiz. Hali oxirigacha kuzatamiz, qora bo'lib o'lib ketadi bular ham. Ey bola, bo'pti, mayli, chiqamiz endi. Bitta narsa oldik. Qaranglar. Mana video ancha ko'pga cho'zildi deyman.